Siz biz bilan yurishingiz kerak. Nima uchun? Bilsam bo'ladimi? Nega signal ishlab ketdi qiziq? Tekshirishimiz kerak. To'g'ri tushuning. Sumka ichida nima borligini ko'rishimiz kerak. Siz nimadir olganingiz aniq. Mana-ku, sen hali bizni aldamoqchi bo'ldingmi, yaramas o'g'ri? Senga qonuniy jazo ko'ramiz. Yo'q, men o'g'ri emasman. Sumkamga qayerdan tushib qoldi hayronman. Uyat senday qizga. Seni hammani oldida sharmanda qilib jazolash kerak. Ishoning. Umrimda hali birovni haqqiga teggan qiz emasman. Sandaqalarni ko'pini ko'rganmiz. Hoziroq militsiya chaqiraman. Bir adabingni ye. Men James Jackning qiziman. Menga sizni bunaqa taqinchoqlaringiz yokida soatingizni umuman qizig'i yo'q. Nega tushunmaysiz? Alo, bu militsiyami? Xan Store do'konimizda o'g'ri qo'lga tushdi. Tezroq yetib keling. Alo dadajon, men bilan muammo yuzaga keldi. Bu haqiqiy James Jackning o'zi-ku. Qizaloq to'g'ri aytgan ekan. San hali mani qizimni hech qanday dalillarsiz aybladingmi? Ishdan bo'shadim deb hisobla. Bu do'kon do'stimniki, bittada ishingdan ayrilasan. Mani kechiring. Aybdorman. Avval kuzatuv kamerasini tekshirishim kerak edi. Balga borishga sherik topdingmi? Meni bitta yuqori kursdagi Tyler taklif qildi. Men Simon bilan bormoqchiman. Bugunoq ochiqchasiga gaplashib olishim kerak. Simon, sizni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. O'zi qidirib yurgandim. Buni qarang, meni ham sizda gapim bor edi. To'g'rirog'i sizni balga taklif qilmoqchiman. Faqat yo'q demang, Eliza. Shu masalada sizdan yordam so'ramoqchiman, Simon. Siz balga Mariya bilan borishingiz kerak. Bu juda ham muhim. Nimayam derdim. Yordamim tegsa xursand bo'laman. Lekin keyingi safar taklifimni qaytarmaysiz. Marta xonim, begonalar uyimizda nima qilishyapti? Xo'jayin Texnikovdan oshxonamizga yangi jihozlar buyurtma qilgan ekan. Shuni o'rnatishyapti. Sizlarda original Dyson bor a? Balga sochimni turmaklash uchun kerak. 2 soatdan keyin stilist keladi. Yetkazishga ulgurasizmi? Albatta, xizmatimiz tez hamda sifatli. Xavotirlanmang. Mariya, men bilan balga borishni xohlaysizmi? Ha, albatta. Endi hammasini oshkor qilish vaqti keldi. Ortiq o'yinlaringda o'ynamayman.